Qorong'i ham tushdi, cho'ta bugun ish yurishmayapti. Xo'p. Mana, ey, baraka topkur, qanaqa odam u? Kim bo'lsa ham mana terpili bo'lmasin-de. Oho! Yana sanmi? Ha, menman. Voh, voh, milisalar ham kelganmi? Ha, kelgan. Yozin, jim mana ko'chada ketayotganimda 4 kishi bo'lib urdi. Bir kishi yo'q. Aka, buni kachuvligini ko'rmayapsiz? Kamida 4 ta jomon odam bor ichida. Xo'p, 4 kishi urdi. Hop. Nima xohlaysan o'zi mandan, ey? Nima xohlashini bilasan. Har doimgidek uncha ko'p xarajat qo'ymayman jo'ra. Qishda sovuqda bitib juqa kiyib yurgim kelmayapti meni. Tushunding-a? Yo, milisalarga aytdim, aka. Ha, bo'ldi, xo'p, qayerda boramiz, bo'ldi. Jur, mana jur, sen aytaman men o'zim. Bu yerda bilasan-a, Dresko do'koni. Bu yerda aksiya va chegirma ketyapti. Pisharang bor-ku, vashi jarqiragan ekanda, omading bor bola ekansan-da. Ey, aksiyada mana ko'rib turgan kurtkalaring 129 900 so'mgina. Mashinadan 20 ta olib berasan. Va kachukcha, buni ko'rib turgan mana qishki polsopoklar bor-ku, 119 900 so'mgina. Mashinadan 100 ta olib berasan, tushundingmi? 100. Ay, 100 ta pista qilma, olib berasan, vsyo. Yomon bir peshonang borku, jarqiragan bir omadi bor bola ekansan-da. Nimaga deyinmi? Mana ko'rib turgan kurtkalaring borku, 10% dan 30% gacha chegirmaga tushgan. Qara manaki. 299 900 so'mlik kurtka 209 900 so'm. Tushundingmi? Jo'r, yana kurtkalar ko'rsataman senga. Buni ko'rib turgan kurtkalaringdan 80 ta olib. Rostdan omadi bor bola ekansan. Bular 249 900 so'm g'ana. Tushunyapsanmi? Agar men jo'g'imda yana keyingi kelib qolayotgan bo'lsa, 13 dekabrdan 16 dekabrgacha aksiya davom etadi. Tushundingmi? Va kirpiklar ham jonimga tegdi boru, nima qilsa ham to'lamayman vashim. Nima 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 qilmaysan? Voy. To'lamaysan? Milisalar ishidamidi? Yo'qda. Yozing, 14 kishi edi bular. 14 kishi urdi-da. Ha, bo'pti, to'layman. Ha, endi o'zingga kelasan, jo'ra.